Oda karayım bugün matematik öğrenmiş oldum. Kanı kanı. Vay berekelle mani ağlaçı bala. Oho. İyi. Bugün sal kamera bu kaptın bir işle. Bugün ders kamera buldu. Mayli mayli tuzu. Mani ağlaçı bala. Berekelle, berekelle, berekelle. Yaxşı oturup sıla mı? Buvisi kurdi mi bunu? Hamma ya bir iş. Dadası yok şeydi de. Ağlaçı bu. Ha. Leyla. Labi hocam. Do'konga chiqib non olib kelgin qizim. Ha, xo'p bo'ladi. Hozir. Bor, sen ham amming bilan birga do'konga borib kelinglar, xo'p? Xo'p. Yo'lda ehtiyot bo'linglar. Hozir tez qaytamiz hocam. Xo'p. Mayli, mayli. O'tirchi. Nima gaplar? Xo'sh. Gaplashdim. Xo'p. O'sha Rustam degan bola qizimizni ishxonasiga boribdi. Gaplashibdi. Menimcha ma'qul bo'libdimi qizingga? Ma'qul bo'lganga o'xshaydi. O'zingga ma'qul bo'ldimi? Gaplari, so'zlari qanaqa deb so'rasam, endi sizlar nima desanglar, shu deyapti. Endi menga qara. U meni yoshlikdan qadrdon og'aynim. Ikkita o'rtog'ini yana teskari bo'lib qolishini xohlamayman. Qizimni ham yaxshilab gaplashib, aniqlashtirib, roziligini olib, ma'qul degandan keyin menga yetgin. Keyin men borib og'aynim bilan gaplashaman. O'rtog'imga bu gapni aytishdan oldin obdan bu qizingni ichini bilib olishing kerak. Meni uyaltirib qo'ymasin. Tushundingmi? Tushundim. Shuni harakatini qil. Xo'p, mayli. Choy poy ichasmi? Mayli, bir pera ber oqa. Xo'p. Biz shiringina o'g'il farzandli bo'ldik. Uning ismini Abdulloh deb qo'ydik. Yillar o'tib, o'g'limiz maktabga ham chiqdi. Jamshid akamning ishlari borgan sari yaxshilanib borardi. Lekin hamisha menga yaxshi muomalada bo'ladigan Jamshid akam asta-sekinlik bilan o'zgara boshladilar. Qayerga ekan? Huvaydoga. Qancha bo'ladi? O'tiraveringchi.
Huvaydo'ni qayerga boramiz? Huvaydo to'yxonasi bor-ku, o'shani yoniga. Ishdan qaytyapsizmi deyman? Ha, ishdan qaytyapman. Alo? Ha, qizim, ketyapman. Yo'q, ol olmadim, oylik berishmadi. Ertaga olib kelaman. Ertaga olib boraman, qizim. Yaxshi o'tirgan, hozir boryapman. Tinchlikmi ishqilib? Ha, bolam olma olib keling degan edi. Oylikni ham bermadi. Shunga ol olmadim. Sir bo'lmasa, qayerda ishlaysiz? Xususiy korxonada buxgalterman. Hisobchimisiz? Ha, shunaqa. Kechirasiz-u. Necha pul oylik olasiz? Oyliklaringiz yaxshimi? Yaxshi. Bo'ladi. Necha pul olasiz? 500 ming so'm. Pochcha qayerda ishlaydilar? Pochcha ziyolar. Afsuski, turmushimiz bo'lmagan. Farzandlaringiz bormi? Farzandim bor, bitta qizim bor. Umri uzoq bo'lsin. Rahmat. Kechirasiz. O'zimni tanishtirmayman. Ismim Jamshid. Meniki Iroda. Xursandman tanishganimdan. Men o'zi taksichi emasman. Shunchaki yo'lim bo'lganiga sizni olib borib qo'yay dedim. Rahmat. Maylimi men shundoq mana bu do'konga kirib chiqsam? Bir daqiqaga. Mayli, bemalol. Uzr, bir daqiqa. Hozir chiqaman. Xo'p. Qomadizmi? Yo'q. Endi mana bularni sizga oldim. Iya. Qizingiz olma degan bo'lsa, mana shularni olib borish kerak. Xursand bo'ladi. Voy, men bu narsalarni ola olmayman. Bu sizga emas. Qizingizga. O'zi o'z sizda bir gapim bor. Agar yo'q demasangiz. Bilasizmi, singlim, sizga nima demoqchiman? Nima? Meni firmamga ishga o'tsangiz, maoshingizni 800 ming qilib beraman. Bo'ladimi? Voy, o'ylab ko'rishim kerak. 500 mingdan ko'ra 800 yaxshi-ku. Menga ham baribir buxgalter kerak. Axir siz meni tanimaysiz, kimligimni ham bilmaysiz-ku. Hammani endi tanib olamiz-da bir-birimizni. Siz noto'g'ri tushunmang. Men yomon niyatda sizga gapirayotganim yo'q. Shunchaki yordam beray dedim xolos. Men hayotda juda ko'p qiyinchiliklarni ko'rganman. Shuning uchun yomon xayolga bormang. Sizning ko'zlaringizdan yaxshi insonligingiz bilinib turibdi. Shunga o'ylab ko'ring. Rahmat sizga, kattakon. Uyimga ham yetib keldik. Mana, marhamat, oling. Rahmat. Aytgancha, bu meni tashrif qog'ozim. Yaxshi, qo'ng'iroq qilaman. Albatta, qo'ng'iroq qiling. Xo'p. Hmm.
alaykum oyi. Yaxshi o'tiribsanmi qizim? Meni hech kim so'rab kelmadimi? Senga olmoq keldim. Hozir kiyimlarimni almashtirib chiqaman, xo'p? Laganna var, ke ukam, laganna var. Osh zo'r chiqdi, bolalar bo'pti. Ha, qo'li dard ko'rmasin oshpazni. Yigitlar, xalqda bir gap bor-ku. Osh hazm bo'lmasdan. Xotin o'lmasdan maqti bo'lmaydi deyshadi. Ha, olasan-da, o'zi gaplarini ham kelgan joydan. Gap yo'q, lekin. Aynan shu topadi bunaqa gaplarni. To'g'ri aytasan. Ayol kishini maqtasang, aynib ketib qoladi. Shu, shu. Mana Zafardan so'ragin, ikkita xotinlik biladi buni. Endi o'rtoqli ayol kishi qishu qovurg'adan yaralgan bo'ladi. Uni to'g'rilamasang sinib ketadi. To'g'rilamayman desang, shunda qop ketadi. To'g'rilab bo'lmaydimi? Qop ketaveradimi shunda? Qop ketadi o'rto. Shunaqa. Endi xo'p. Puling bo'lsa, uying bo'lsa, hamma ishlaring zo'r bo'lsa, imkoniyat bor bo'lsa. Xo'sh, xo'p, ikkinchi xotinga uylanaversa bo'larmikan? Ye, sen ham Zafarga o'xshab ikkita xotinli bo'lmoqchimisan? Yo, gap ikkita xotinda emas. Qurbing yetsa o'rto nima xalaqit qilyapti? Bos o'rto. Nega indamaysan? Hech kim xalaqit qilmayapti, bunday olib qarasa. Endi meni xotinim bunga ko'narmikan? Pul topayotgan senmi? Bitta xotinga gapingni o'tkaza olmasang erkak bor. Qo'y, unda gapirmadim senga o'rto. Bo'pti, boshqa narsadan gaplashaylik. Qo'yinglar. Endi mayli. Choyxonada ham yana xotin mavzusimi? Hamma yoqda shu mavzu. O'tiribsanmi qizim? Hadeb kompyuter o'ynayvermagin. Ko'zingni charchatasan. O'qishlaring yaxshimi? Uni o'rniga darsingni tayyorla. Darsimni qabuldim. Oyi, ertaga ota-onalar majlisi bo'lar ekan. Yana maktab fondiga ham pul yig'ishayotgan ekan. Namuncha ko'p pul yig'ishadi shular. Xo'p, boraman. Soat 12 da ekan. 12 da? Vaqt toparman qizim. Oyi, oylik olmadim deydingiz-ku, olmani qanaqa qilib oldingiz? Sen uchun topdim-da qizim, yegin kelayotgan ekan-u. Oyi, matematikada masalani yechishga sal qiynalyapman. Hali kechqurun birga dars qilamiz. O'zim o'rgataman senga. Mana olma. Rahmat. Bu nima yo'ti shonasi? Kemasimni o'xlab qopsan-a? Oy, uzr. Charchadingmi? Charchabman shekilli. Qonim kamayib ketibdi. Uxlab qopman. Assalomu alaykum. Yaxshi yotibsizmi? Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Ha, endi salomni ham so'rab oladigan paytlar keldimi deyman-da. Yo'q, nega unaqa deysiz? Qorningiz to'qmi? Ana shu gaplardan boshlash kerak. Qorningiz to'qmi, dadasi? Yaxshi keldingizmi?
yaxshi dam oldingizmi degan gaplardan boshlamaysanmi? Mana, meni onamni qara, onamni. Dadam nechida kelishlardan qat'i nazar, uxlab qolmasdan kutib o'tiradilar. Ana ayol. Ana ayol. Sen ham xuddi mana shunaqa bo'lishing kerak. Tushundingmi? Xo'p. Xo'p bo'ladi. O'g'lim uxladimi? Uxladi. Sizni kutib-kutib uxlab qoldi. Meni sochiqlarim hammomdami? Ha, hammomda. Yuvinib chiqay. Yaxshi. İyi, tushunmadim. Bu nima qiliq? Nima qilyapsan? SMS kelgan ekan. Nima telefonimni tiklayapsan? Qaradim xolos. Yarim kechasi kim SMS yozadi? Ishchilarim yuboradi. Rahmat. Yaxshi etib oldingizmi? Xo'jayin deb jo'natadi. Kim jo'natadi boshqa? Nimaga tiklaysan? O'zi nima haqqing bor men telefonimni tiklashga? Birovning telefonini titish insonni cho'ntagiga so'ramasdan qo'l tiqish bilan barobar. Bilasanmi? Bor. Choy olib kel. Ichim kuyib ketdi, choy. Hech bo'lmasa choy ichay. Xo'p. Qo'qamisan menda? Hozir. Meni bundan boshqa kiyimim yo'qmi, yaxshiroq? Yo'q. Nimaga yo'q? Katta-ku bu. Olib chiqyapsan matrimmi yo'qmi? Ha, olib chiqyapman. Hozir, hozir. Yuzi vording lekin, ishxonada kutishyapti meni. Mana. Ha, tinchlikmi? O'zingizgacha aro berib qopsiz. Bugun shafqat go'xida bir baxt
Sen